Yo hey yo hammaga salom, sizlar bilan bugun Aziz kanalida bugungi videomiz, bugungi seriyamiz ukam bilan Car Parking o'yinini o'ynab maza qilib dam olishga harakat qilamiz do'stlar. Do'stlar, ko'rib turganingizdek Android telefonlarga обновление keldi. Bu обновлениеda M5 ga esida bo'lsa, logotip xira chizilasdi, hozir tiniq chiziladi. Chizilayotgan bo'libdi. Bugungi videoda maqsad bugun ukam bilan bir xil M5larda video olamiz do'stlar, poyga o'ynaymiz. Bunda mashina ZR Performance, ikkovimiz, maniki Avenue Motors. Chunki men Avenue Motorsdan oldim mashinamni. Salomlashib qo'y ukam. Yo, hammaga salom do'stlar. Bugungi yangi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda sizlar bilan обновлениеni kuzatib, nimani qo'shilganini biza aytib Poyga baholab o'ynaymiz. Beramiz. Baholab poyga o'ynaymiz. Do'stlar, mana taym bir bola chiqqan hozir. Bunda награда mana bu moshin W124 Волчок, Toyota Sealmi bir balosi. Keyingisi bu W124 Premium подписка ga ochiladi. Toyota Seal oddiy подписка ga ochilaveradi. Подписка si bo'lishi shart emas. Kiyim bor ekan и mikrofon bor ekan. Quloqchinli mikrofon, u ham premium подписка ga ekan. Kiyim oddiy подписка siz nimaga ekan. Do'stlar, men premium ochmaganman, juda qimmat chunki ukamga ham ochmadim. Aytgancha do'stlar, tabriklab qo'yinglar. Hayitga hayitlik qilib ukamga bitta akkaunt sovg'a qildim. Yoqdimi ukam? Keyin Akkaunt? Do'stlar, bitta narsa aytaman, skinimni almashtirdim o'tgan safar. O, skinni kesat. O'zimga yoqqan skinim. Aha. Do'stlar, hozir esa bitta yangi karta qo'shilgan. New Brookmi o'sha karta qo'shilgan. Va bitta poyga qo'shilgan, lekin ana yo'llardan chiqib ketsanglar, sizlarga Plyus 2 plyus 2 yo yana undan ham ko'p qilsangiz plyus 10 ball pasaytirib yuboradi. Shtraf, ha, shtraf beradi. Ukajonim, kecha hay bitta choyini ichirib qo'yay. Hay uka, do'stlar, xafa bo'lmaysizlar, ikkovimiz ham задний привод da 926 HPdamiz. Ot kuchi 926 HP. Yurishini qara, yurishini qara. Buni qara. Ey, AVda qo'ymay, RVda o'ynaymiz. RVda qo'ydim. RVdan? Allamach, beraki. Drift qo'yursan-ku. Iye, to'xta. Kel bera tez. RVda turibdi menda. Ha. Tuz, tuz. To'xtachi. Stabilizatsiyani yoqmabsan-ku, ukam. Endi do'stlar, yangi mashina olgan, tushunmayapti. Ke. Ukamga nima tashlaylikchi poyga? Ma. Qabul qil. 1600 metrga. Ivi. Start. Ketdi do'stlar. M'ga urib olamiz. И go. Let's go. Do'stlar, hech narsa chet emas. Men o'zim BMWni yaratdim. Давай M5, давай. Давай M5-im. Ibi, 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 ibi. Voy, qolib ketdim. Mahalliy tuman. To'la yutqizdim. Man isbotlamasam. Hozir finishga yetib olay. G'alaba maniki. Men g'alaba qozondim. Ha, Yutuq. Do'stlar, задний привод da biz yutqizdik. Necha? Hozir передний привод qilamiz. AVda qilib qo'yaman. Ibi, stabilizatsiyani yoqmayman-ku man. Aytdim. Tushda ham ketasiz. 1-0. 1-0 ukam yutyapti. Necha, necha? Beraki, beraki, beraki. Berak. Yana bittam. To'xtama, stabilizatsiya AVda qilib olaman. AVda qilib olsin. AVda o'zgartirib boraveramiz. Aha, Poygani tashlang. Tashladim. Uni bosma. Pastdagini bosma. Sariqchani bosma. 1600 ga go. Siz nima oldinga o'tib oldingiz? Do'stlar, qaranglar, mashinani idealligini ana. Go. 3 2 Bir, go. Давай, давай, давай. Давай sen Go. M5 senga ishonaman. Давай. Kim yutyapti? Chet emas. Chet emas, men aytaman. Man aytaman, manda man aytaman. Ek endi ukam nimasi yaxshida telefon. Давай M5, давай. Давай. Olmaysan. Man birinchi kelyapman lekin. Yutdim. Man birinchi. Vo, 2-0 уже. Do'stlar. 2-0. Давай. Nima menga hit deb qo'yadi? To'da. Arqa arqaga qo'yasan, arqa РВда qo'y. Do'stlar, РВда qo'yib oldik. РВда qo'yamiz. Keyin Go. Go. 402 metr. РВда qo'ydingmi? 402. Ha, 402 metr endi. Bitta АВда, bitta РВда qilib, videoni yakunlayversak ham bo'ladi do'stlar. Go, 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 go. Давай, To'rt. РВда qildingmi? АВда qilmasdingmi? РВда. Давай, M5, давай. Давай, Azati. Ayzot. Avenue Motors. Man yutyapman lekin manda. Manda man G'alaba. yutyapman. G'alaba oldim. Man yutdim. 1 2 2 1 do'stlar. Endi АВда qolamiz. И АВда qol tez tez. АВда. Let's go. Endi 402 metr, 402 metrga yana o'ynaymiz. Ketdi. 402 metrda. Go'mi? Start. Go, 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 go. Go ketdi. Mandaman. Давай, давай. Давай, M5'im. Давай, давай, давай. Va yutdim. Man yutdim. И Ebi, man yutqizimman. Ay, do'stlar, yutqizdim. Let's go, let's go, let's go. Shu bir. Do'stlar, РВда. masalan, shu yerda videoni tugatamiz do'stlar. Man ukamni yutqizdim. Botligimni tan olaman. Bo'lmasa hammaga xayr. Xayrlashib qo'y ukam. Hammaga xayr. Bugungi videomizda sizlar bilan yoqqan bo'lsa, Ayzot kanali. Ayzot kanaliga obuna bo'linglar. Nasib bo'lsa 1000 ta bo'lsak, 1 millionta bo'lsak yoki YouTube kanalga olardik biz ham. Biz ham Olamiz. Nasib. Fezotdan ham oshib ketardik. Chunki Fezotda bilsanglar 3 ta. Bo'lmasa hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan bugun Ayzot kanali bo'ldi va ukam Amirbek bo'ldi. Do'stlar, Bo'lmasa- hozir do'stlar, sizlarga bitta qiliq ko'rsatay akamga. Keling bu yoqqa. Keling bu yoqqa. O'ngga keling. Qanisa? Yo'q. Do'stlar, mashina to'xtatamiz, endi nima qilamiz boshqa? Mana yedik mashina. Voh, yana urdi. Nima deysan? Qani, nima ko'rsatsa ekan? Fokus ko'rsatsam? Fox, Fox. Bo'lmasa hammaga xayr. Voy, ong'ar ustimdan kuladi. Bo'pti, xayr. Hammaga xayr do'stlar.